Kaftimga to'kildi durdek duolar. Iltijoga to'lgan yeru samolar, kechir, o'tgan bo'lsa mendan xatolar, onamning jonini og'ritma, Robbim. Allo. Ha, eshitaman. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Xolisaxon onajonim, salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, rahmat. Jonim onam, bugungi go'zal yoshingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Mehribonim, onajonim, duogo'yim, umringiz uzoq bo'lsin, tani joningiz sog' bo'lsin. Hamisha o'tayotgan har bir kuningiz farzandlar u nevaralar qurshovida bo'lsin deymiz. Rahmat, rahmat. Onajonim, ayni damda siz bilan jonli suhbatda men Radio FM boshlovchi Irodaxon qizingiz bo'laman. Qo'limda sizga atalgan ajoyib tabriknomalar bor. Onajonim, taxminingiz bormi? Qay bir farzandingizdan bo'lishi mumkin? Qizimdan, o'g'limdan, nevaralarimdan. Albatta. Albatta, onajon, deyarli to'g'ri topdingiz. Men sizni kuttirmayman, tanlov qildirishda qiynamayman, o'zim oshkor qilaman. Ayni damda sizni muborakbod etayotgan insonlar: o'g'lingiz Ozodbek aka, nevaralari Salimaxon, Sabrinaxon, Yusuf Ali, Muhammad, Samir va Yasminaxon, kelinlari Maftunaxonlar nomidan men uchun qadrlari aziz bo'lgan, borini butun umrini bizga baxshida etgan jonkuyaarim onajonim deb ta'rif bermoqdalar. Qizingiz Fotimaxon opa tomonlaridan ekan. Rahmat. Meni onam bu dunyodagi eng mehribon onalardan, Irodaxon. Hech o'zlariga ayta olmadim rahmatlarimni, dil so'zlarimni. Onam butun umrini bizga baxshida etdi. Borini butun umrini bizga baxshida etib, tinim bilmay mehnatda bo'ldi onam. Nega? Bizni har birimizni to'la to'kis baxtda, saodatda yashashimiz uchun. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Ayta olmagan dil so'zlarimni maktub tarzida yo'llab qoldiraman. O'qib yetkazib, onajonimni xursand qilib bering, deya yozib qoldirgan ekanlar. Rahmat, rahmat. Onajonim, mehribonim, unda ruxsat bersangiz, qizingizni sizga atab yozib qoldirgan chiroyli tilaklarini yetkazib qo'ysam maylimi? Mayli, mayli. Minnatdorman, onajonim. Bolam kiysin deya yelib erta kech. O'zi yangi ko'ylaklar kiymagan onam. Bir burda nonni ham mensiz yeyishlikka ko'zi qiymagan onam. Salgina dard cheksam buzilib tinchi. Dardim ko'proq uni qiynagan onam. Bir zamonlar menga allalar aytib, endi shikoyatlar tinglagan onam. Meni suyganni jonim deb suyib, meni suymaganni suymagan onam. Bag'rini kuydirgan alamlar dog'i faqatgina o'tda kuymagan onam. Termilib qizining qoshu ko'ziga, qoshiga o'smalar qo'ymagan onam. Yoshligida o'ynab kulsin bolalarim deya, o'zi yoshligiga to'ymagan onam. Assalomu alaykum. Biz farzandlari uchun borini, butun umrini baxshida etib yashagan. Bolam bo'lsin, bolam kamlik ko'rmasin, bolam ortimdan qolsin, men ko'rmagan baxtlarni ko'rsin deb yashagan, ertayu kech mehnatda bo'lgan onajonim. Bugungi go'zal yoshingiz bilan sizdan yiroqda bo'lsamda, onajon, qalban yoningizda bo'lib, sizni muborakbod etaman. Ilohim, tani joningiz sog' bo'lsin. Alloh umringizni uzoq, rizqingizni ulug' qilsin. Bu hayotda aslo g'am ko'rmang, dard neligin bilmang. Uzoq umr ko'ring, onajon, bizlarga, nevaralaringizga o'zingiz bosh bo'ling, ilohim. Alloh nasib etsa, yelkamizda opichlab takror sizni Makkatullohlarga olib boraylik. Hoji onalar saflaridan qilaylik, ilohim. Rahmatlarim bo'lsin sizga. Nega deysizmi, onajon? Bolaligimizdan buyoq har birimizni birovdan kam qilmadingizlar. Nimani istasak, sizlar darrov muhayyo qilgansizlar. Bolam, bolam deb yashab, o'zini unutib qo'ygan, hatto sog'ligini unutib qo'ygan insonimsiz. Doim ko'nglimga qaragansizlar. Ilohim, dard neligin bilmang, onajon, to'g'ri. Qiz farzandman. Har daqiqa yoningizda qola olmayman. Sovg'a salomlar bilan balki sizni xursand qila olmasdirman, lekin albatta va'dalar beraman. Jannatlarda izzatdan, nurlardan tojlar kiydiraman. Albatta qasrlar qurib beraman. Bolam deya duolar qilib hamisha yonimda bo'ling. Sizni qadrlaydigan, yoningizda bo'ladigan sizni qizingiz, farzandlaringiz, o'g'il qizlar, kelin qizlar deya chiroyli va samimiy tilaklariga, ayta olmagan dil izhorlar rahmatlariga yo'llab qoldirgan maktublarida yakun yasamoqdalar. Rahmat, qizim, rahmat. Rahmat sizga ham. Onajon, farzandlaringiz tomon aytar so'zlaringiz, duolaringiz bormi, onajonim? Bo'lsa eshitamiz. Bor duolarim, baxtingiz sog' bo'lsin. Umrlaring uzoq bo'lsin. Kelajakda farzandlarning rohatini ko'rsin. Dunyolari qurgancha tursin. Ilohim. Katta shu narsani yetkazgan sizga ham rahmat. Rahmat sizga ham. Bo'lsin. Ilohim. Menga o'xshagan onalarni ko'ngil olganingiz uchun sizga katta rahmat qizim. Rahmat sizga ham. Ilohim, hamisha xizmatda bo'laylik. Alloh nasib etsa, niyat qildim, kelgusi yillarda albatta hoji onajoni deya chiroyli guldastalar bilan xizmatda bo'layin ilohim. Barcha farzandlaringizni qurshovida bo'ling ilohim o'shanda. Allohim aytganingiz kelsin. Ilohim. Meni mehribon onajonim, duogo'yim, farzandlarim bo'lsin deya barchani farzandim deya duolar qiladigan onajonim. Alloh umringizni uzoq qilsin, yaxshi o'tkazib oling. Farzandlar va nevaralar qurshovida. Salomat bo'ling, onajonim. Rahmat, ham sog' bo'ling. Yaxshi o'tkazib oling, onajon, salomat bo'ling. Siz ham salomat bo'ling. Yuzimga nur sochgan quyoshim onam, qalbimga dur sochgan quvonchim onam. Dard cheksam bolam deb boshimni silab, yonimda kulib keyin yig'lagan onam. To'ydim tashvishlardan, g'iybat mishmishlardan, yuring aylanamiz, olib beray zo'r mollardan. To'ydim yolg'onlardan, soxta insonlardan, bor bo'lsangiz bas kechdim bu yolg'on dunyolardan. Yuragingizda dardlaringiz ko'p, farzand bo'lib sezolmadim. Bolamga men mehr berib, sizdek ona bo'lolmadim. Qancha tikan bosib o'tgan izlaringiz bosolmadim ona. Sizdek bo'lolmadim ona. Kim yana kimdan uzar, oyog'ingni chalib uzar. Jim qaraysan atrofingga, do'sting kulib sendan o'zar. O'rningizni bosolmaydi hech kim, mehribonim onam. To'ydim tashvishlardan, ayshu ishratlardan, yuring aylanamiz.